Assalomu alaykum qadrli podpисчиклар, sizlarga layklar, prosmotrlar va kommentariyalar uchun katta rahmat. Mana men kabachkidan kotlet qilishni niyat qilib qo'ygan edim. Sizlarga 2000 dan ziyod podpiska qilganlaringiz uchun katta rahmat. Mana kabachkimizni qirg'ichdan o'tkazib, ustiga kamroq tuz sepdik. 5 minut qo'yganimizdan keyin o'zidan suv chiqaradi. Suvni qisib chiqarib tashlaymiz. Ikkita tuxumni choqib, yaxshilab aralashtirib, kabachkini ustiga to'kamiz. Mana buni ham yaxshilab aralashtiramiz. Ustiga tuz, murch, tapka ko'ra va ovsyanka yaproqlaridan qo'shamiz. Unni kam ketishi uchun mana ozroq un solamiz. Un solganimizdan keyin chayni sodani uksus bilan gasiz qildim. Mana tovaga ozgina yog' solib, ikki tomoni qip-qizilgina pishguncha pishiramiz. Pishgan kotletimizni qog'oz salfetkani ustiga qo'yamiz, yog'ini tortib olish uchun, ziyod yog'larini. Mana kotletimiz tayyor. Ertalabki nonushtaga juda mazali kotlet bo'ldi. Oila a'zolaringizga yoqadi degan niyatdaman. Osh bo'lsin, pishirib ko'rishni maslahat beraman.